Ben dünyanın ma kıldım, dünya uzun erken bulsa kalbim tilka para bular, onam kuzudanam bulsa. Ben dünyanın ma kıldım, dünya uzun erken bulsa kalbim tilka para bular, onam kuzudanam bulsa. Kuzlarımga karab kalin nima can bolam desa, otam devletim, onam cennetim. Otam devletim, onam cennetim. Cümley cehanım ular, baktu kemalim tiler. Cümley cehanım ular, baktu kemalim tiler. Bimar bulsam minbar olup, minbar tırılgen uler. Ey otam devletim, onam cennetim. Otam devletim, onam cennetim. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Pastirg'om tumani 4-8 qishlog'iga tashrif buyurganmiz. Uzumzor ko'chasiga. Bu yerda Shodmon amakimizni 64 yoshlar bilan, turmush o'rtoqlari Saida opamizni 61 yoshlar bilan tavallud ayyomlari bilan tabriklab qo'yamiz. Barcha sovg'alar qizlari Fatima opam nomlaridan Rossiyaning Moskva shahrining alangali salomlarini yetkazib qo'yamiz. Qolaversa Fatima opamni ukajonlari Shohruh akamizga, qizlari Nasiba oyiga majoz sovg'alar bor. Kutamiz ichkaridan o'tib. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday fayzli koshonada ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta barchangizga xayrli kun tilagan holda bugun kechamizning sababchilari bo'lgan albatta Shodmon amakimizni, qolaversa Saida opamizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Olis o'lkalardan mehribon qizingiz bo'lgan Fotima opani alangali salomlar, sog'inchli salomlar aytib yuborganlar. Qo'llar bo'sh bo'lsa bitta gulduros qarsaklar bilan albatta. Shodmon amak tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar 64 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Bugun sizga olis o'lkalardan mehribon qizingiz birinchi galda alangali salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordilar. Qolaversa bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar berib yuborganlar. Qolaversa Saida opa, qo'shaloq bayramlar muborak bo'lsin. 61 bahoru 61 yozlaringiz muborak bo'lsin. Bugun sizga ishongan tog'ingiz bo'lgan mehribon qizingiz, olis o'lkalardan dunyodagi eng aziz bo'lgan sovg'ani berib yuborganlar. Aytiladiki, onajonimiz, mehribonimiz, jannat makonimizga nima sovg'a tanlashni bilmayapman. Nimagaki bizlar 8ta qizdirlar, bitta o'g'il. Onajonimiz hammamizni tarbiya qilganlar. Albatta otamni ham qissalari boru, lekin qiz bolaga ko'proq onasi tarbiya berayotgan. Shu sababli mehribonimga dunyodagi eng aziz sovg'ani olib boring deganlar. Siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'a bo'lgan insonni iymonini mustahkam qiladigan, xonadonga fayzu barokat olib kiradigan, albatta har bir musulmon xonadonda bo'lishi kerak bo'lgan narsalardan bo'lgan Qur'oni Karim aynan siz uchun gulduros qarsaklar bilan qabul qilib olasiz albatta. Albatta Shodmon amak, sizga ham ajoyib bo'lgan sovg'a olib kelganmiz. Esdalik sovg'alar aytdilarki, bizani oilamiz ustuni bo'lgan qiblamiz, madad buzurgorimizga bir umrga esda qoladigan sovg'alardan olib qo'ying deganlar. Ham har kuni foydalanadigan bo'lsa, ham esdalga qoladigan bo'lsa, siz uchun dunyodagi eng aziz joylarimizdan bo'lgan Makkatullohning rasmlari tushirilgan ham portret, ham suratlar qizingiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Marhamat, gulduros qarsaklar bilan albatta. Allohdan
Tavallıda yönden tuğulgen güller acayip bulgan xursançiliklər, bayramlar bu mol edilsin, soğuk salamat bol gülün, halı bu xamas yemez. Özleri oğlislerden Moskva şahkıda durup, sizlerini yoklar. Anca buldugi teyirlenip girerler, halkın uxun kurakılarları, bizlerden ona canımız bunaka insan. Fakat baktaydılar, bizlerden dede canımız bunaka insan. Bizlerden katta kılamızdır, bizlerden tarlım terbiye veremizdir. Dedemle soçlarla oh oraladı, yüzlerge acın düştü. Farzaların buradan kem bulup kalmasındır. Ona canın en navkron yoş vakitlerini bizge sarfladılar. Hamması bizlerden baktığımız için. Albatta, şunu yetkizip koyun ki, ota onamla çeksiz minnettarman. Ota onamla bir umur kulday hizmet kısaman. Bir keçelik bedor o'tkizgan turlarni o'zolmasam kerak qarzalar. Ikki mehribonimga qalbimda yuragimda aytadigan gaplarim bor. Hech o'zlarga aytmagan gaplarim bor. Shuni albatta taqiqlarga tashlab qo'ysangiz, o'qib yetkizib qo'ying deb iltimos qilganman. Albatta shoqona maqmaylasiz, Saidoba qarshi bo'lmasangiz, olislardan Fatima opa deb xonani o'qib yetkizib qo'yaman. Men uchun yagona mehribon onam. O'zlari o'ylamay deydilar bolam. Har kuni nolimay ishlarlar otam. Otajon, onajon boringizga shukr. Birovdan kam bo'lmay o'sib ulg'aydik. Hayotning zavqiyu g'amini ko'rdik. Shu sabab mustahkam iroda topdik. Otajon, onajon boringizga shukr. Biz uchun sog'lig'im unutgan goho. Sayohat neligin ko'rmagan hatto. Ne topsa faqat bizga o'ylagan ravo. Otajon, onajon boringizga shukr. Tog'dek sabr bor, sirdoshim onam. Tog'dek dardi bor, bildirmas otam. Sir sabab biz uchun yorug'dir olam. Otajon, onajon boringizga shukr deb mashina joy bo'lgan satrlarni albatta olislardan Fatima opa-onalardan qabul qilib olasiz. Gulduraz satrlar bilan birgalikda albatta yana bir bor tavallud tayyorlar. Tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar muborak bo'lsin. Albatta Shodmon aka Saidoba tug'ilgan kunda jo'y bo'lgan tortlar ustiga shamlarni nuqta bo'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Bayram ozgina kemtikday bo'lib qoladi. Shu sababli sizlar uchun ajoyib bo'lgan sovg'alar olib kelganmiz. Albatta mavzuda turgan shamlarni yoqib beraman. Endi ikkovlaringiz birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu davrgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishasiz degan umiddaman. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarshilaymiz. Marhamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Albatta yana bir bor joy bo'lgan quvonchli damlar, bayramlar muborak bo'lsa, endi men hurmat va ehtiromla Shodmon aka sizga mikrofonni beraman. O'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan, mashhur Rossiyaning Moskva shahrida bo'lishlariga qaramasdan, sizlarni xursand qilishga uringan, ko'nglingizni, kayfiyatingizni ko'tarishga uringan Fatima opamga sizlarda ham yaxshi tilaklar bo'lsa, o'ylaymanki, ayni vaqti mana shu kameramizga qarab aytib qo'yasiz, xudo xohlasa, albatta ko'radilar. Marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli og'aylar, qudolar. Avvalambor, qizimga biz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Qayerda bo'lsa ham omon sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin. Nasib bo'lsa bolalarini, to'ylarini, huzurlarini ko'rib yursin. Arday, qayerda bo'lsa ham hammani bolasi ham shular qatorida meni Rossiyada yurgan farzandlarim ham hammasi salomon bo'lsin. Hamma mehmonlarga sog'lik, salomatlik tilayman. Rahmat hammalariga. Undan keyin o'g'lim Shahrijonni yaqinda tug'ilgan kuni uni tabriklayman. Sog' omon bo'lsin, kelinim bilan qo'sha qarisin. Nasib bo'lsa Allohim bergan ne'mat uchun minnatdan shukrlar aytaman.
Kelinim ham eson omon gina tug'ib olsin. Nasib bo'lsa bundan katta yaxshi kunlarni ko'ray, to'ylar qilay. Kelinimga ham, o'g'limga ham sog'lik, salomatlik tilayman. Ondan keyin yana bitta qizim Rossiyada 5-chi iyul kuni uni tug'ilgan kuni. U ham oila a'zolari bilan, farzandlari bilan Rossiyada. Shu qizimni ham tabriklayman. Kuyovim bilan qo'sha qarsin. Farzandlarini, to'ylarini ko'rsin. Shu Rossiyada kelgan, dunyoga kelgan farzandi, bunyodjonim umr uzoq bo'lsin, nasib bo'lsin. Yurtimizga qaytib kelib shu farzandini to'ylab qilsin. Hammasiga sog'lik, salomatlik tilayman. Omon bo'lsin qayerda bo'lsa ham. Fatma qizimga mingdan ming rahmat. Bizni quvonchli kunimizga yanada ko'proq quvonch bag'ishladi. Hamma sog' bo'lsin, men bolalarim ham sog'omon bo'lsin. Qayerda bo'lsa ham. Mayli Fatma qizim sog' bo'lsin, salomat bo'l. Mana shu bugun mana tabriklar uchun katta rahmat. Siz sog'lusiz, bizga shu yosh. Rahmat, bitta guldurasizlar, sizlarga bir rahmat. Shohruh aka tushirdilar, Shohruh aka tushirdi, taklif qilsam. Yaqinda tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlar yaqinlashmoqda ekan. Fatima opam o'kajonlari Shohruh akamga qolaversa, qizlari Nasibaxon shu yerdami? Nasibaxon. Ha, Fatima opam qizlari Nasibaxon. Nasibaxon, sizga ham ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor, albatta. Olis o'lkalardan, ayajoniz nomlaridan ajoyib bo'lgan esdalik sovg'asi, bitta guldoraz g'asiblarni albatta qabul qilib olasiz. Olis o'lkalardan sizga opajoniz ajoyib bo'lgan sovg'a tayyorlab qo'yganlar, marhamat, esdalik sovg'alari albatta guldoraz g'asiblar bilan qabul qilib olasiz. Mayinda hurmat va ehtiromli albatta mikrofonni Nasibaxonga beraman. Ona joningizga yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar sizdan kutib qolamiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, dadajonlar, ammajonlar, xolalar, nonalaringiz xush kelibsizlar. Dadamda, inamda bugun tug'ilgan kuni ekan. 61 yosh o'ldi, dadamda 64 yosh. Tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. 8-ta qiz bitta o'g'ilda voyaga yetkazib, kamolni ko'rib yurish bundan ham keyin 90 bilan 90 tanishib, yuz bilan yuzlashib yurish nasib bo'lsa aylansin. Men aytolmagan gaplarimizni aytamiz, sizlarni yaxshi ko'ramiz, rahmat, bitta guldurasiz, sizlarga rahmat, sog'u salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlardan davom ettiraylik. Albatta xonadon sohiblari qarshi bo'lishmasa, yaxshi qo'shib qo'yaylik, o'yin kirga qiladigan bayram bayramday bo'lsa. Marhamat, yuragi e'tiborlarni barchani davraga taklif etib qolamiz. Keling, olib keling. Onajonlarga ajoyib bo'lgan gullar bor ekan, guldiroz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz albatta. Yuragi e'tiborlarni barchani davraga taklif etib qolamiz. Galdagi navbatda chiroyli qo'shiq beramiz. Albatta yana bir bor ajoyib bo'lgan quvonchli damlar, bayramlar muborak bo'lsa. Endi shunday chiroyli bayram odamlarni davom ettiraylik. Fotograflarda iltimos qiladim, chiroyli qilib rasmlarga olib qo'ysinlar, ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz. Galdagi navbatda chiroyli fotosessiyaga beramiz. Marhamat.